alaykum. Mana bugungi videomizni Melaka shahrida olamiz. Eski shaharlari. Mana to'g'ridagi hozir bu masjid. Turn left. Kampung masjidi. Ya'ni bu Melakadagi eng eski masjidlardan bittasi hisoblanadi. Mariya vlogni aytishi bo'yicha Melaka shtatining bayroqlari osib qo'yilgan, ya'ni hozir Ramazon oyi bayram oyi bo'lganligi uchun bayram ruhiyati. Turn left on Jalan Kamba Pantai. Asosiy ko'chalar bu bitta bir taraflama ko'chalar. Chunki ko'chalar tol bo'lganligi sababli bir taraflama yuradigan qilib qo'yilgan. Ya'ni siz agar bu yerda yashamasangiz, Google Map ishlatganingiz yaxshi. Bu sizni ishingizda, yo'nalishingizda topishga yordam beradi anchagina. Adashib qolmaysiz, noto'g'ri ko'chaga kirib qolib, polisga tushib, trafik juda ham ko'pda. Shunaqa tarixiy ko'chalardan iborat. Masjidi 1741-1753 yillarda qurilgan cherkov bo'lib, bu cherkov Portugaliyadan qolib ketgan bayroq bo'lgan cherkov o'rniga gallandiyaliklar tomonidan qurilgan protestant cherkov edi. Bu Malayziyadagi eng qadimiy cherkovlardan biri hisoblanadi. Mana biz hozir Melakaning Gallandiya maydoni ichidan joylashdi. Orqamizda turgan fontan Victoria fontani deyiladi. Ya'ni bu fontan 1901-yil Provincia Victoria nomida qurilgan. Undan keyin orqamizda turgan soat. Bu soat Tang Xing tarafidan 1886-yilda qurilgan. Ya'ni bu clock tower deyiladi. Bu clockning qurilishi Angliya bosqinchilik davriga to'g'ri keladi va bu Angliya arxitekturasini eslatib turuvchi bir arxitektura manbasi hisoblanadi. Mana hozir ko'rib turganimizdek, bu shamol tegirmoni. Bu shamol tegirmoni arxitekturasi Gallandiyaliklar mana shu joyga hujum qilganligi sababli Malayziya hukumati tarafidan arxitektura sifatida qurib qo'yilgan. Hozir yonimizga qadimiy ko'prik bilan asoslanadi va bu juda strategik va ahamiyatli ko'priklardan biri hisoblanadi. Hozirgi turgan daryomiz ko'rin turibdiki, bu daryo Melaka daryosi deyiladi. Bu daryo shaharning qon tomiri hisoblanadi. Ya'ni bu daryo orqali siz shaharni to'liq kemalar orqali tomosha qilib, aynan ko'rishingiz mumkin. Bu Jonker Walk Street ko'chasi. Bu ko'chada asosan kichik bozor va eski shaharning boshlanishi. Hozirgi paytda Ramazon oyi bo'lganligi sababli odamlar anchagina kam. Middleburg qalasi
1663 yıl Gallandlar tarafından kurulur. Bu kale Daryo tarafından Milekya hapsizliğini tanımlar vazifesini kazanır. Milekya şahrının tipaliden korunuşu, yani Saint Paul tipaligiden omuza hazır. Yani şu tipaligge paraket omuz. Bu Milekya şahrının yukarıdan korunuşu. Bu yol. Şu yol afali hazır. Nefesiye. Çıkıt omuza. Milekka'da kıyas batışkan başlandı. Yine az yine Milekka tarihi hakkında toplamak mümkün. Milekka şahri 1403 yıl İskender Şah tarafından tasvip edildi. Yani 1377 yıllar, yani 19. asırlarda burada kışlak joy bo'lgan. İskender Şah bu bölgeye kelganda bu kima sanoatini rivojlantirish uchun yaxshi Şaroit borligini bilgandan keyin bu joyda u o'zini saltanatini yoki aytganimizda qirolligini tashkil topdiradi. U bir asr davomida boshqargandan keyin Portugaliyaliklar tomonidan Portugaliya 1.5 asr davomida Milakkani boshqaradi. Undan keyin Gallandiya bosqini, Gallandiyaning kuchli bosqini oqibatida Milakka to'la-to'kis vayrona holga keltiriladi. Oxirgi Britaniya bosqinidan so'ng Malayziya 1957 yil mustaqillikka erishadi. Bu Saint Paul haykali. Portugallar tarafından qurilgan eng qadimiy cherkovlardan biri hisoblanadi bu joy. 1660-yilda qurilgan.